Qayerdan kelyapsiz? Bog'chada. Nimaga boruvdingiz? Qizimizni olgani. Qizimiz qani? Ko'chada qovun sotyotdi. Shunga chalg'ib qizni qoldirib kelman. Qovun qani? Bog'chada qolib ketibdi. Bitta заправка qilib olaylik a. Как раз tualetga kirib chiqaman. Xo'p. Bo'ldimi aka? Rahmat. O! Umid aka! Bo'ydoqlar shunaqa yostiqni quchoqlab yotadi-da. Hammani xotinim bor-ku. Xotinim? Bu xotiringiz yo'qligi kimdan yuqqan? Oyingizdanmi? Oyimdan o'tgan. Onam deganda ertalab uyni kalitini berish esimdan chiqibdi. Sani xotiring joyidami? Uzr, esimdan chiqib qolibdi, hozir kalitni beraman. Kalitni ertalab tashlab ketgansan, manda kalit. Sanga grill etuvdim. Qachon olib kelasan? Qachon dedilar grillni? Keta qolaylik, Zebo. Ketdimi? Hech narsa esingizdan chiqib qolmadi? Тупой ga chiqarma, muhim narsalar esimdan chiqmaydi. Pul, pasport, viza karta, chamadon. Bolamizchi? Videoni boshida bog'chada qolib ketuvdi-yu. Ha. O'shandan keyin olmadim.